Demak, qadrli futbol muxlislari, Toshkentdagi Bunyodkor stadioni, hozirgina aytib o'tganimdek, Bunyodkor hamda Mashal jamoalari O'zbekiston chempionati bahslarining 23-chi tur doirasida o'zaro to'qnash kelishmoqda. Men bekorga muborakliklarni chempionatning 2-chi yarmining qahramonlari deb aytib o'tmagan edim. O'ziga xos natijani qayd etishga va ko'pchilikni diqqat e'tiborini o'ziga qaratishga muvaffaq bo'lgan muborakliklar dar haqiqat turnir jadvalida ham bu sa'y harakatlari sabab anchagina yuqoriga ko'tarilishga muvaffaq bo'lishdi. Xo'sh, bugungi raqiblari bugungisidan oldingisi ham ancha jiddiy va o'ta muhim edi. Aynan Paxtakor bilan bo'lgan uchrashuvda ular mag'lubiyatga uchrashdi. Bugungi raqib ham Paxtakordan kam emas. Teng bo'lsa yoki baland bo'lsa bordirki, lekin osonlikcha quyi pog'onalarda qolib ketadigan jamoa emas. Bu Bunyodkor. Men bilan ana shu uchrashuvni birgalikda hamkasbim Zafar Qosimov ham tomosha qilib sharhlab boradi. Zafar, umuman uchrashuvdan oldin bildirilgan fikrlar turli darajadagi ma'noni anglatdi. Mashal bugun o'ziga xos o'yin uslubini yana namoyish etish orqali Bunyodkorga jiddiy raqib bo'lishligi xususida ham fikrlar bildirildi. Bunyodkor Mashalni osonlik bilan mag'lub etish to'g'risida ham fikr mulohazalar yangragan. Umuman o'yindan oldin bashorat qilish unchalik yaxshi ish emas-u, lekin hozirgi mavjud holatdan, intrigadan kelib chiqib qandaydir fikr bildirsak, menimcha to'g'riroq bo'lsa kerak. Albatta, Eldor aka, avvalo assalomu alaykum do'stlar, futbol sevar muxlislar. Demak, bugungi uchrashuv Eldor aka haqsiz ahamiyati jihatidan juda bir o'zgacha bir o'rin egallaydi va ushbu uchrashuvni albatta qiziqish bilan kuzatib boramiz. Chempionat bu yildan e'tiboran ancha qiziqarli o'tyapti. Eldor aka, Oliy Ligani muntazam kuzatib yuradigan inson sifatida aytishim mumkin, bu yil haqiqatan ham Oliy Liga ancha jonlandi. Buning uchun aynan Mash'al kabi klublarga alohida rahmat aytish lozim. Chunki bu klublarning o'sha o'rta miyonalar safidan yorib ketishga bo'lgan urinishi, mana Buxoro bor, Qo'qon 1912 bor, mavsum boshida Dinamo klubi. Demak, bularning mana shu namoyish etgan o'zgacha o'yini tufayli ham bu yil chempionat bahslari mutlaqo bir boshqacha bir ruhiyat ostida o'tyapti. Umid qilamiz, bugungi uchrashuv ham siz u bizga kurashlari bilan manzur bo'ladi. Afsuslanadigan bir jihat ham yo'q emas, u ham bo'lsa o'sha tomoshabinlar masalasi. Xafa bo'lishmasin, bizdan juda ham ko'p so'rashadi, qachon futbolni ko'rsatasizlar, qanday holatda bo'ladimi, yo'qmi? Lekin qandaydir vosita orqali o'sha bahramand bo'lishdan ko'ra bevosita bahramand bo'lishning o'zgacha zavqi, kayfiyati bo'ladi. Afsuski, bugungi uchrashuvda ham sanoqligina tomoshabinlar Bunyodkor stadioniga tashrif buyurishgan. To'g'ri, bu jihatni shakllantirish bo'yicha juda ko'p omillar zarur, o'sha omillarga javob beradigan shaxslar, mas'ullar bu jarayonga e'tibor qilishsa hali ham kech emas. Bo'ldi, bu mavzu yopildi, lekin aytmasa bo'lmaydigan holatligi sababli ham aynan mana shunga to'xtalib o'tdim. Demak, Bunyodkor hamda Mashal. Zafar hali aytib o'tganingizdek, Mashalning so'nggi 8 ta uchrashuvi anchagina keskin qiziqarli va natijalarga boy bo'ldi, lekin baribir mana shu Bunyodkor bilan bo'ladigan uchrashuvlar doirasida ushbu jamoalarning o'yini har doim qiziqarli kechgan. Aytmoqchi bo'lganim, juda ko'p to'qnash kelingan aksariyat holatlarda, keyinroq statistikaga e'tibor qaratamiz, aksariyat holatlarda Bunyodkorning g'alabasi ta'minlangan. Lekin Mashalning bir jihati borki, Bunyodkor hali qayta eta olmagan natijalar o'sha bo'lmaganda Mash'al Osiyo Chempionlar Ligasi ob-havosidan bahramand bo'lishga ulgurgan edi. Qisqasi, bugungi uchrashuvda, bugungi o'yinda mavzu juda ham ko'p. Mana jamoalar maydonga chiqib kelishdi. Aynan mana shu futbolchilar Muborakning Mash'al jamoasi o'yinchilari hisoblanishadi. Bunyodkor jamoasini esa mana ko'rishingiz mumkin. Menimcha Zafar ayni daqiqa, ayni palla tarkibni tanishtirish uchun. Marhamat. Demak, mehmonlardan boshlaymiz. Hozirgina biz Aleksandr Xamikovni ko'rdik. Muborakliklar bosh murabbiy. Demak, maydonda esa harakat qiladiganlar 12-chi raqam ostida Javohir Ilyosov maydonga tushgan. Hozir mana uchrashuvga start berildi va tezlik bilan tarkibni sizga e'tiboringizga havola etamiz. 3-chi Sardor Rahmonov, 10-chi Humoyun Murtazoyev, 13-chi Shahzodbek Shaymanov, 18-chi Abbos Shodmonov, 22-chi Bobur Qosimov, 31-chi Igor Timonyuk, 44-chi Asiljon Begimqulov,
55-chi Avas Agaliyev, 77-chi Abdulloh Olimov va 90-chi raqam ostida jamoa yetakchilaridan biri Zafar To'rayev. Jamoa bosh murabbiyini biz hozirgina eslab o'tdik, Aleksandr Xamikov. Bunyodkor tarkibi quyidagicha: 25-chi raqamda Murodjon Zuhurov darvozada posbon sifatida harakat qiladi, yaxshi bilasiz. Himoyachi Rustamjon Ashurmatov 2-chi raqamda, Islomjon Qobilov 3-chi, 4-chi Akromjon Komilov, 6-chi Anvar G'ofurov. Bu himoya chizig'ida 8-chi Jablon Ibrohimov jamoa sardori hisoblanadi. 17-chi Dostonbek Hamdamov, 22-chi Shohrux Gadoyev, 29-chi Otabek Shukurov, 44-chi Mirjamol Qosimov, 77-chi raqamda esa Shohruz Norxonov jamoa bosh murabbiyi Mirjamol Qosimov. Bugungi uchrashuvni Ravshan Ermatov boshchiligidagi hakamlar guruhi boshqarib bormoqda. Har doimgidek uning yonida Abduhamidulloh Rasulov, Jahongir Saidov. Barchasi Toshkent shahri vakillari hisoblanishadi. Zaxira hakami Elyor Tursunov Buxorodan, nazoratchi Artyom Aritunov u ham Toshkentdan, O'zbekiston professional futbol ligasi vakili bu Farhod Magametov. Demak, o'yin boshlangan va ikkala jamoa ham bir-birlariga to'pni oshirib, dastlabki holatda bir-birlarini tekshiruvdan o'tkazyapti desak, to'g'ri bo'ladi. Bu an'anaviy tarzda O'zbekiston jamoalarida sodir bo'ladigan vaziyat va hozir to'pga yetib kelishga muvaffaq bo'ldi Hamdamov. Ammo himoyada yaxshi harakat qilishga ulgurgan Avaz Agaliyev to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yuborgan edi. Bunyodkor futbolchilarning hujumi davom etadi va hozir to'p jarima maydonchasiga yetkazib berilgan edi. Adashmasam Otabek Shukurov bu yerda na darvozaga to'pni qattiqroq tepdi yoki na oldinda turgan Shohruxga to'pni yetkazib berishni uddalay oldi. Biroz bir-birlarini tushunmaganliklari sabab bu voqelik sodir bo'ldi va Otabek o'z navbatida bu xatti-harakati uchun uzr ham so'rab o'tdi. Mashalning hujumi xavfli ko'rinish olishi mumkin. 77-chi raqamdagi Abdulloh Olimov biroz to'pni yana ham yuqoriroq ko'targanda maqsadga muvofiq bo'lardi, chunki Bunyodkor jarima maydonchasi ichida Mashal futbolchilaridan bir nechtasi o'rin olishgan edi. Asta-sekinlik bilan to'p nazoratini qo'lga olishga urinayotgan Mashal to'pni yo'qotib ham bo'ldi. Shukurov yaxshi harakat qildi. Komilov va aldamchi harakatlar himoyachilarga, Anvar G'ofurovga to'p yetkazilyapti. Demak, darvozabon to'p bilan endi Bunyodkor qaytadan hujumni boshlashi lozim. Uchrashuvning dastlabki daqiqalari bizga nimani berdi? Demak, har ikki jamoa ham bugun kurashga chanqoq ekani ko'rinib turibdi. Bu o'sha turnir jadvali nuqtai nazardan ham to'g'ri. Hozir mana tezkor qarshi hujum tashkil etilishi mumkin edi, lekin vaziyatga hakam aralashdi va bu yerda endi yo'q, to'pni autdan tashlab beriladi. Hozir to'p maydon tashqarisiga chiqib ketgani shunchaki Bunyodkor futbolchilari to'pni egallab olgandan ko'ra qayta saflanib bemalol uni yon chiziqdan o'yinga kiritishni ma'qul ko'rishdi. Akrom Komilov to'pni so'rayapti, to'p unga yetkazib berildi. Oldinroqda Norxonov bor, Gadoyev bor. Hozir mana Gadoyevning o'zi oldinga o'tib ketyapti. Tezligi yetadimi? Yetdi mana, lekin to'pni maydonda saqlab qola olmadi tajribali futbolchi. Mirjalol Qosimov o'z vaqtida Shohrux Gadoyev bilan ishlagan terma jamoada va keyinchalik klubga ham taklif etdi va mana endi ular yana birgalikda biz ko'rgan edik. Dastlab Shohrux Gadoyev har doim ham asosiy tarkibda ko'rinmayotgan edi, lekin mana sport formasi murabbiy uchun yaxshi ko'rinishga kelgandan so'ng Qosimov unga ishonch bildiryapti. Hozir Bunyodkor futbolchilari yana bir hujumda amalga oshirishi mumkin edi. Yo'q, endi to'p Mash'al futbolchilarida. Qanotdan oldinga o'tish imkoniyati mavjud bo'lgan bir vaziyatda endi to'pni Bunyodkor futbolchilari o'yinga kiritib berishlari lozim. Sardor Rahmonovga tegib maydondan chiqib ketgan edi. Javlon Ibrohimov tajribali futbolchi, Bunyodkor yetakchilaridan biri, u to'pni qanotga yetkazib berishni ma'qul ko'rdi. Bu yerdan endi asli himoyachi bo'lgan Ashurmatov yaxshi pasni amalga oshirdi. Hujumning rivoji qayta taqlid ko'rinish olganini o'zingiz ham ko'rib turibsiz. Yana bir bor to'p yon chiziqdan o'yinga tashlab berilishi lozim. Ashurmatovning o'zi bu ishni amalga oshiradi. Yaxshi yetkazib berildi, e'tibor bering hozir. Birozgina joy to'rlik qildi deb aytsak, agar noto'g'ri bo'lmasa kerak. Hozir berdi endi pressing, himoyadagi pressing to'p yo'qotilishiga sabab bo'ldi va mana endi oldinga o'tish imkoniyati mavjud Zafar To'rayev. Biz uning texnikasini ham, tezkorligini ham, chaptasligini ham yaxshi bilamiz, lekin hozir bu mahoratining
hech biri ish bergani yo'q va bunyodkor sekin-sekin tashabbusni qo'lga olayotgandek Eldor aka. Albatta, bunyodkorning himoya chizig'i alohida urg'u ahamiyat kasb etadi, urg'u bersa arziydigan. Hozirgi vaziyatda Anvar qanday harakat qilganligini ko'rdik, kuzatdik. Juda ham sovuqqonlik bilan va yagona oxirgi to'g'ri qarorni qabul qildi. Bu yerda to'pni raqib tomonga tepib yuborish ham mumkin edi, lekin yugurib kelayotgan o'sha siz e'tirof etgan Zafar To'rayevning gavdasiga tegishi mumkin va yana to'p qaytishi mumkin. Shu sababli ham bu himoya chizig'idagi o'yinchilar anchaga bunday vaziyatda o'sha tajribasidan kelib chiqib, Anvar qilgan ishidan boshqasini qilishmaydi ham. Umumiy qaraydigan bo'lsak, Mirjalol Qosimov jamoani qabul qilib olgandan keyin o'yin tizgini, uslubi o'zgacha tarzda shakl-shamoyilga ega bo'ldi va aytish mumkinki, o'sha turnir jadvalining o'rtamiyona jamoasidan yuqori darajada medallar uchun, sovrinli o'rinlar uchun kurashadigan jamoa paydo bo'ldi. Albatta, Bunyodkor o'zining hozir burchak to'pini birgalikda tomosha qilamiz. Yaqin masofaga yetkazib berilgan edi to'p, mashal futbolchilari to'pni qaytarishdi. Aytmoqchi bo'lganim, Bunyodkor bu bugungi kunda o'zbek futbolining elitasida hisoblanadi. Mavsum yakuniga qadar ushbu jamoa qanday o'yinni joriy etishini taxmin qilish qiyin emas. Albatta, o'sha kuchlilar safida bo'lishni xohlashi tabiiy, lekin bu yilgi mamlakat chempionatida Lokomotivning qolgan jamoalardan ancha ilgarilab ketishi bu o'z-o'zidan paydo bo'lib qolgani yo'q. Lokomotiv garchi o'tgan yilgi mavsumga nisbatan bu yil boshqacharoq tarkib bilan o'ynagan bo'lsa-da, o'sha Osiyo Chempionlar Ligasi bahslaridan keyingi e'tiborni O'zbekiston chempionatiga qaratdi, qaratganda ham ancha bu yo'ldagi qilgan ishlari samarali va to'g'ri bo'lib chiqdi. Oqibatda turnir jadvalida mana shunday ko'rinish hosil qilishga muvaffaq bo'lishdi. Xo'sh, Bunyodkor harakat qilyapti, Bunyodkor yutyapti, Bunyodkor imkon qadar barcha raqiblarni taslim etishga urinmoqda va yuqoridagi fikr yana o'sha hech bo'lmasa raqiblarga munosib qarshilik ko'rsatib, turnir jadvalidagi o'z mavqeini to'g'irlab olishga muvaffaq bo'lish. Shohruh Norxonov hozir to'pni nima uchundir oldinga borishni xohlamadi Otabek va o'zi hozir zarba yo'llash uchun yaxshi imkoniyat, lekin darvozabon ham to'pni qo'lidan chiqarib yuboryapti. Otabek Shukurov yaxshi harakat qildi, bilmadim nima uchun hozir o'zi xohlagandek zarbasi yaxshi ko'rinish olmadi, kuchli ko'rinish olmadi, lekin vaziyat u uchun ham anchagina yaxshi edi. Qolaversa Norxonovda ham imkoniyat bo'lishi mumkin edi, agarki unga to'pni yetkazib bersa albatta. Yana bir marta burchakdan to'pni unga kiritmoqda. Xo'p, mana shu vaziyatdan so'ng biroz mashal haqida gaplashsak, Zafar, demak, kuzi ko'rib tomosha qilib olamiz. Adashmasam, Komilov to'pni o'yinga kiritib berish kerak. Hozir juda ham yaxshi, sal bo'lmasa to'p darvozaga borib tushishi mumkin edi. Bu yerda darvozabon hech qanday ahamiyat kasb etmadi. Javohir Ilyosov, garchi ajoyib darvozabon bo'lsa-da, Doston Hamdamov oshirib bergan to'pni hozir o'yinchilar qaytarishga muvaffaq bo'ldi. Yana bir hujum va yana xavfli vaziyat. Bu safar ham himoyachilar ancha yaxshi tartibli o'yin namoyish qilganligi bois ham to'p mashal futbolchilarda ana endi yo'l-yo'lakay qo'yilgan unchalik qiyin bo'lmagan vaziyatdagi xatolik to'p yana Bunyodkor futbolchilar tomonidan egallab olindi. Xo'sh, Zafar, hali aytib o'tilganidek, mashalning o'yiniga qayd etgan natijalari xususida ko'p gapiryapmiz. Xo'p, Bunyodkor bilan qanday to'qnashuvda ishtirok etgan? Yana bir hujum, imkon berishmayapti Bunyodkor futbolchilari. Biz shu yerdamiz degandek, albatta har bir hujumi anchagina keskinlikni taqdim etmoqda. Balkim rostdan fursati emasdir. O'yinni kuzatish menimcha har doim maroqli bo'ladi. U darajada passiv harakat bo'lmayapti. O'yin dinamikasi anchagina yaxshi. Bunga asosan sabab Bunyodkor futbolchilari uyushtirayotgan hujumlari to'p maydon tashqarisiga chiqib ketmoqda va yana maydon egalari to'pni o'yinga kiritishadi. Demak, uchrashuv davom etadi. Bunyodkor dastlabki daqiqalarda bosimni namoyish etyapti. Har holda tan berish kerak, jamoa g'alabaga bo'lgan intilish yuqori, lekin bilasizmi Eldor aka, mash'al bunday o'yinlarda qanday ishtirok etish kerakligini yaxshi biladi. Umuman yetakchilarga qarshi kechadigan o'yinlarda ayniqsa o'zini ko'rsata oladi. Faqatgina istisno albatta o'tgan turda Paxtakorga qarshi kechgan bahs. O'yin oldidan Aleksandr Xamikov bilan suhbatda bo'ldik. Uchrashuv translyatsiyasini sal avvalroq ko'ra boshlagan do'stlarimiz o'sha suhbatga guvoh bo'lishgan va Xamikov Paxtakorga qarshi kechgan o'yinga to'xtalar ekan, biz juda ham yomon harakat qildik va xohlamas edim o'sha o'yin yana bir bor takrorlanishini dedi. Ya'ni yaxshi bilamiz biz Paxtakor va Bunyodkor hozirda qaysidir jihatdan
bir-biriga o'xshash jamoa, ya'ni ikkisi ham mavsumni yomon boshladi va ikkisi de ham mavsum davomida katta o'zgarishlar bo'ldi va o'sha o'zgarishlar natijasida bugungi kunga kelib turnir jadvali siz u biz ko'nikkan holatga kelgan, ya'ni Paxtakor kuchli uchlikka kirib olgan, hozir Bunyodkor hujum qilyapti, lekin bu yerda himoyachilar yaxshi harakat qilishdi. To'p yo'qotilgan yo'q. Mana endi burchakda yon chiziqdan kechirasiz, to'pni o'yinga tashlab berish lozim. Bu ishni Ashurmatovning o'zi amalga oshiradi. Demak, mana shunday sharoitda har ikki klub ham, ya'ni Paxtakor ham, Bunyodkor ham o'zgarishlardan so'ng o'ziga kelib oldi va mana endi ko'rib turibmiz, Mash'alga oson bo'lmaydi. Siz boya Eldor aka savol berdingiz, ya'ni Mash'al bugun qanday o'yin kutish kerak deb. Ochig'i agar shu savol 1 oy yoki 1 yarim oy oldin berilganda men ikkilanmasdan bu o'yinni hech bir jamoa favorit deb qaramaslikni so'ragan bo'lardim. Lekin endi baribir Bunyodkorda Mirjalol Qosimov kelgandan so'ng albatta o'zgarishlar bo'ldi, jamoadagi o'sha beqarorlikka barham berildi. Stabil o'yin namoyish eta boshladi jamoa va endi bu Bunyodkorga qarshi o'ynash Mash'alga qiyin bo'lsa kerak. Va mana gapimizning tasdig'i, Shohruh Gadoyev Qashqadaryo futboli tarbiyalanuvchisi o'z diyoridan kelgan jamoani jazolab qo'yishi mumkin edi. Chap oyog'iga juda yaxshi tushdi to'p va kuchli zarba yo'llandi. Mana zarbani yana bir bor tomosha qilishingiz mumkin. Faqatgina mo'ljal salgina pand berdi, lekin chiroy jihatidan, kuch jihatidan va mahorat jihatidan menimcha bu zarbaga bemalol yaxshi baho qo'ysa bo'lsa kerak Eldor aka. Albatta, chiroyli zarba va o'z o'rnida qilingan ishligini e'tirof etish alohida kerak, chunki kamdan kam holatlarda futbolchilarimiz bunday qarorga kelishadi. Darhaqiqat o'sha Mash'alni o'yinini bu adashmasam aynan Mash'al muxlislari mana qanchalik miqdorga ega ekanligini o'zingiz ham ko'rdingiz. Qisqasi stadiondagi muxlislar bori shu, ya'ni Mash'al muxlislari. Xo'p, Mash'al o'sha Lokomotiv bilan bo'lgan uchrashuvni, Paxtakor bilan bo'lgan uchrashuvni eslaydigan bo'lsak, Lokomotiv darhaqiqatda Zafar to'g'ri aytib o'tdingiz. Mash'al so'nggi o'yinlari orqali yetakchilardan, kuchlilardan ochko olishni uddalashni qoyil qilyapti deb turib. To'g'ri, bu yilgi mavsumda o'sha Buxoro, Qo'qon jamoalari, hattoki Navbahor ham kuchlilar, ya'ni turnir jadvalining yuqori pog'onalarida borgan jamoalar sirasiga kirdi. Aynan mana shular bilan bo'lgan uchrashuvlarni ham muxlislar yaxshi eslashadi. Bugungi uchrashuvda Mash'alning hozirgi mana shu o'tgan 10-13.5 daqiqasini mulohaza qiladigan bo'lsak, ko'proq umidni qarshi hujumdan qidirmoqda va hujumlarning aksariyat qismini chap qanotdan uyushtirishga urinmoqda. Sababi siz e'tirof etgan o'sha Zafar To'rayevning bu yerdagi texnik mahoratiga biroz tayanilayotgan bo'lsa ajab emas. Aleksandr Xamikovning ham dardi fikri aynan mana shu qanot, mana shu shaklni aks ettiruvchi hujumlarni tashkil etish bo'lsa kerak. Balkim bu uchrashuv davomida yana o'zgarish ehtimoli ham bor. Ko'proq bu yerda Bunyodkorning o'yini ma'qul kelayotganligini aytsak ham, aytmasak ham baribir ko'rinib turibdi. Bunyodkor maydon egasi sifatida, Bunyodkor sifatida uchrashuvda ishtirok etmoqda. Ularda esa ko'proq o'ng qanotda anchagina mazmun paydo bo'layotganligini ko'ryapmiz. Juda ko'p hujumlar tashkil etilayotganligini ko'rdik. Shohruh Gadoyevning navbatdagi zarbasi oldingisi qanchalik chiroyli bo'lgan bo'lsa, afsuski bunisi shu darajada xunuk bo'ldiki, darvoza umuman boshqa yoqda, to'p esa umuman boshqa yomon tomonga tepib yuborilyapti. Mash'al tarkibidagi o'yinchilarga e'tibor qiladigan bo'lsak, albatta bir qator O'zbekiston chempionati maqomi darajasida mashhur bo'lgan o'yinchilarni ko'rishimiz mumkin. O'sha Shodmonovni, albatta To'rayevni, menda ko'proq Javohir Ilyosov o'sha o'yinlari orqali ko'p yaxshi iliq taassurot qoldirmoqda. Darvozabon reaksiya nuqtai nazaridan yetakchi darvozabonlardan qolishmasligini ko'p marotaba ifoda etmoqda. Albatta, bu bizning umumiy yutug'imiz. Erta-indin terma jamoa shakllanadigan bo'lsa, normal ko'z bilan ko'ra olish darajasidagi murabbiy keladigan bo'lsa, ushbu darvozabon ham uning nigohidan chetda qolmasa kerak degan taxmindaman. Albatta, bizga darvozabonlar ham kerak. Bu hozircha jamoa sharafini himoya qilyapti. Yosh darvozabon va aytish mumkinki, kelajakda uning ham o'sha
mehnatlaridan, xizmatidan siz biz ijobiy ma'noda bahra olsak ajab emas. O'tgan vaqt davomida mana mashal futbolchilarda bitta standart holat vujudga keldi. U ham ijro etildi, ammo to'p qaytarildi. Baribir hujum davom etmoqda. Zuhurov to'pga chiqib keldi va osonlik bilan bu to'pni egallab oldi. Murodjon Zuhurovni ham e'tirof etish kerak. Demak, darvozabonlar haqida gap ketganda Gadoyevda yana bir imkoniyat. Hozir jarima maydonchasi ichiga kirib kelishga muvaffaq bo'ldi. Ayarona tarzda hozir to'pni darvozabonning ustidan oshirishga qaror qildi, chunki dar haqiqat boyasiz aytgan o'sha tor joy endi vujudga kelgan edi. Tepish uchun imkoniyat, qadam tashlash uchun masofa yetmas edi. Shu sababli ham bu futbolchi mana shunday qarorga keldi. Dar haqiqat siz aytib o'tdingiz, Mirjalol Qosimov bilan terma jamoa tarkibida ham birga ishlagan deb, o'ziga xos standartlarga ega bo'lgan futbolchi. Men yana aytib o'taman, aksariyat futbolchilarimiz bunday vaziyatda qaror qilishga juda ham shoshilishmaydi. Afsuski shunday. Otabekka nisbatan o'yin qoidasi buzildi. Lekin Gadoyevda o'sha hislat darhaqiqat yuqori. Mana yana bir misolni olaylik. Mirjalol Qosimov o'ynata oladigan o'yinchilar sirasiga bu yerda zaxirada o'tirgan Vohid Shodiyevni. O'sha terma jamoadan Mirjalol Qosimov ketgandan keyin Shodiyevning ham ketishi e'lon qilindi. Majoziy ma'noda aytayapman. Shundan keyin Buxoroda o'ynadi, qandaydir vaqt davomida ko'rinmadi umumiy planda. Lekin mana yana Bunyodkorga taklif etildi, yana gol ura boshladi. Bugun zaxira o'rindirdi. Qisqasi bunday misollar juda ham ko'p. Standart vaziyat Bunyodkor futbolchilari foydasiga. Ashurmatov to'pni o'yinga kiritib beryapti. Darvozabon Javohir Ilyosov yaxshi harakat qildi. Mashal o'zining kam sonli hujumlaridan birini boshlamoqda. Hozir bu yerda endi o'ng qanotdan oldinga o'tib ketish imkoniyati bor edi, lekin kutilmaganda Humoyun Murtazoyev to'pni o'ziga o'nglay olmadi va to'p yo'qotildi. Endi Javlon Ibrohimov orqaroqqa, Anvar G'ofurov, bilasizmi, Eldor aka, birinchi davrada Bunyodkor klubida tajribali futbolchilar kam edi, to'g'ri e'tirof etdingiz va mana endi ko'rib turibmiz maydonda. Anvar G'ofurov ikkinchi yoshligini boshidan o'tkazmoqda. Vohid Shodiyevni hozir eslab o'tdingiz, Javlon Ibrohimov Akrom Komilovga yetkazib berdi to'pni va bu yerda endi hujum davom etishi mumkin. Kurashda hozir Mash'al yengib chiqdi va oldinga o'tib boryapti. Muborakliklar Shahzodbek Shaymonovning urinishi evaziga. Lekin bilasizmi, yakka yoki yolg'iz otning to'g'rirog'i changi dong'i chiqmas degan maqoliyotga keladi. Mash'al ko'proq himoyaga e'tibor beryapti va mana bu tabloda yonib turgan hozirgi hisob Mash'alning bosh maqsadi bo'lib qolmasligini istagan bo'lardik, chunki bunday holatda Bunyodkor hujum ketidan hujum tashkil etib o'z maqsadiga erishishi ham mumkin. Birinchidan, ikkinchidan o'yin tempi, o'yinning shiddati shtobiga putur yetadi va biz xohlamasdik o'yin bir yoqlama bo'lib qolishini. Ikki tomon ham yaxshi o'ynasa, bunday o'yin ishoning ko'rishli, tomosha qilishli, zavq olarli bo'ladi. Hozir bu yerda endi hakam birinchi sariq kartochka ko'rsatildi. Birinchi sariq kartochkani ko'rsatdi, demak. Uchrashuv davom etadi. 3-chi raqamdagi Shahzodbek Shaymanov emasmikan degan ochig'i men ham ikkilanib qoldim. Hozirgi vaziyatda albatta biz vaziyatga oydinlik kiritamiz. Hozir yetkazib berildi to'p va bu yerda zarba! Mana Javohir qanday darvozabon? Javohir Ilyosov pozitsiyani to'g'ri egallagan tufayli ham ushbu zarbani bartaraf etdi. Darvozabonning mahoratini 50% aynan mana shu jihatda tashkil etadi. Hozir bu yerda to'p yetkazib berilgan nuqtada aslida Norxonov bo'lishi kerak edi, lekin u biroz orqaroqda qolib ketdi, lekin Bunyodkorning hujumi davom etadi. Davom etmoqda. Hamdamovning mana bunday zarbalarini ko'p ko'rganmiz. Xato ketganini ham ko'rib turamiz har zamonda. Lekin bilamiz, Dostonbek Hamdamov yaxshi zarbalar bilan ham e'tiborimizda bo'lgan. Albatta, Davronning bugungi Dostonning bugungi xatti-harakatlari oldingilari singari samara berishi kutilganligi bois ham asosiy tarkibdan muntazam ravishda joy olib kelmoqda. Zaxira o'rindig'idagi o'yinchilarga e'tibor qaratsak, zaxirada Suhrobjon Sultonov, ya'ni Bunyodkorniki, Shahzodbek Nurmatov, Vohid Shodiyev, Farrux Ikromov, Nurullo To'xtasinov, Dilshodbek Ahmadaliyev, Davronbek Umirov bor.
Bunyodkorning zaxira o'rindig'idan ko'ra Mashalning zaxira o'rindig'i Zafar anchagina mashhurlarga boy. Rahimjon Davronov, Sardor Abduraimov, Mirzakamol Kamolov, Zohir Qo'ziboyev, Umidjon Matmusayev, Kenja To'rayev, Nikita Pavlenko. Nima deysiz? Chunki mana shu Kamolov, Qo'ziboyev, To'rayev kabi futbolchilar paytlar o'ziga xos natija qayd etishga va individual mahorat sabab diqqat e'tiborni o'ziga qaratishga muvaffaq bo'lgan o'yinchilar. Albatta fikringizga qo'shilaman. Ularning har biri juda ulkan tajribaga ega, lekin ochig'i men bunyodkor zaxira o'rindig'ini ham aslo kamsitmagan bo'lardim Eldor aka, chunki bu yerda o'yinning borishini o'zgartira oladigan tajribali futbolchilar bilan birga yosh iqtidor egalari ham bor. Boz ustiga Mirjalol Qosimov aynan mana shu yoshlarni kashf etish bo'yicha ham o'z vaqtida tanilgan murabbiy. Bugun ishonamizki, albatta zaxira almashtirishlari o'yinni kuchaytiradi. Biz bu tilakni har ikki jamoaga bildirgan bo'lardik, chunki yana bir bor takrorlaymiz, bizning maqsadimiz chiroyli o'yin va mana shunday chiroyli o'yinlardan biri qo'pol o'yinga aylanib ketdi. Bu yerda Ravshan Ermatov o'yin qoidasi buzilganini ko'rsatmoqda. Hamikovning vaziyatga reaksiyasini tomosha qildingiz. Albatta hakamning qarori uni aslo norozi qilmaydi, lekin uning jamoasi bugun ikkinchi raqam ostida o'ynayotganini ham unutmaylik. Mana bunday standart vaziyatlardan oldinga to'p yetkazib berish esa menimcha 50%-50% tashkil etadi, ya'ni to'p hujumda qolishi ham mumkin, yo'qotilishi ham mumkin. Bu safar to'p yo'qotildi va endi bunyodkorning hujumi aksincha pozitsion ruhda ancha o'ylangan holatda. Bu yerda Gadoyev oldinga yana qochib ketmoqda, to'pga bu safar yetib oladi. To'pni yetkazib berdi, to'xtatish kerakmidi degan bir mulohaza ham bor, lekin bu futbolchining tanlovi qo'shilamiz. Otabek Shukurov yana uning o'zi to'pni markazga oldi. Javlon Ibrohimov Gadoyev tomon, yo'q, Akrom Komilov tomon, har holda to'p chap qanotga o'tkazildi. Komilov qanday qaror qabul qiladi? Aldamadi. Mirjamol Qosimov. Mana endi o'ng qanotdan Ashurmatov. Yaxshi pas, lekin Otabek Shukurov menimcha Hamdamov tomon to'pni oshirgandi. Hamdamov unga minnatdorchilik bildirib qo'ydi. To'p esa hamon bunyodkorda. Yon chiziqdan to'p o'yinga kiritildi. Shukurov qanday qaror qabul qiladi? Yo'q, menimcha xavotirlanib to'pni oshirmasa kerak, shunday ham bo'ldi. Komilov. Komilovning qarorini kutamiz. Oldinga o'tish imkoniyati mavjud va uzoqdan zarba yo'llash imkoniyati ham bor degandi Gadoyevda, lekin bu yerda uni yiqitishdi. Jarohat yo'q deb umid qilsak bo'ladi, lekin qo'pollik ancha qo'pol ruhda amalga oshirilganda, agar ta'bir joiz bo'lsa. Masalan shundaki, Mashal futbolchisi hozirgi pallada o'yin qoidasini buzishga buzib bo'ldi, lekin shart emas edi. Chunki to'p bilan borayotgan bunyodkor futbolchisi o'sha to'pdan qolib ketib bo'lgan edi. Lekin nima uchundir, balkim o'zining tezligini to'xtata olmaganligi bois ham o'sha to'qnashuv vujudga kelgandir. Xo'p, kuzatamiz, bunyodkor uchun juda ham yaxshi imkoniyat. Albatta, bunyodkorning ustunligi yaqqol ko'zga tashlanib turibdi. Buni ahamiyatli jihati butun pozitsion hujumni to'g'ri tashkil qilayotganligi, faqatgina natija borasidagi ko'rsatkich 0 bo'lib turganligi biroz bunyodkor muxlislarini tashvishga solayotgan bo'lsa, ajab emas. Mashal, yana ta'kidlab aytib o'taman, yetakchilar bilan o'ynay oladigan jamoa. Mirjamol Qosimov to'pning oldida, birinchi urinish Otabek Shukurov va Mirjamolning zarbasini ko'rdik. To'ppa to'g'ri darvozabonning qo'liga kelib tushyapti. Ikkinchi urinishda Javohir Ilyosov yana to'pni egallab olmoqda. Standart vaziyat, bir paytlar bunday nuqtadan mana shu Mirjamolning dadasi Mirjalol Qosimovni zarbalarning qarab 90-99% gol bilan yakunlanadi edi. Yaqinda ham o'sha tarixni eslashni xohlab qolib, o'sha internet tarmog'i orqali Vladikavkazning Alaniya hamda Angliyaning Liverpool jamoalari o'rtasidagi uchrashuvni Mirjalol Qosimov tomonidan kiritilgan golni qayta-qayta tomosha qilib chiqqan edim. Baribir mahorat, bu mahoratli inson hech qachon o'sha o'zini qo'lidan keladigan ishni ataylab qilmaslikni emas, ijobiy yakunlashni xohlashini, o'sha iroda qanday bo'lishligini
o'sha uchrashuvda yana bir marotaba ko'rdim, buni his qildim. Ya'niki aytmoqchi bo'lganim, oddiy bir o'zbek yigiti Liverpooldik mashhur jamoani darvozasiga sovuqqonlik bilan standart vaziyatdan to'p kiritishini aytmoqchiman. O'z vaqtida bunday gollarni tomosha qilardik, hozir endi Norxonov darvoza bo'ldi. Shohruz Norxonov. Stadion suxandoniga ham golni eslatib olishga imkoniyat yaratib berdik. Eldor aka, menimcha bu golning takrorini tomosha qilishimiz kerak siz. Mirjalol Qosimov ekranlaringizda o'zini bosib turibdi. Xotirjam, qarshi hujum esa xuddi shu taxmin amalga oshiriladi. Norxonov qoyil, sovuqqonlik bilan qarang. Bugun bayram, zafar. Stadion suxandoni ham hamkasbimiz, ustozimiz, murabbiyimiz Mirza Hakmatga To'xtamirzayev shu sababli ham u kishini o'sha o'zini ifoda etishiga imkon berishni darhaqiqat ma'qul ko'rgan edi. Gol kiritilgan vaziyatga e'tibor qilamiz. O'yindan tashqari holat yo'q. Norxonovning o'zi to'p uchun kurash olib bordi. Javohir Ilyosov nima uchun bu darajadagi masofa bo'la turib to'pga chiqib kelganligini bir oz tushunish qiyin bo'ldi. Mana shu jihat bundan oldin Javohir Ilyosovga berilgan ta'rifni bir oz bo'lsa-da xiralashtirib qo'ymadimikan degan xavotir bor. Eldor aka, darvozabon uchun pozitsiya tanlash juda muhim deb aytdik. Umuman chama olish, masalan, to'p bilan oldinga ketgan hujumchining harakatini, to'pning tezligini, trayektoriyasini hamma-hammasini inobatga olib to'pga chiqish bu ham juda katta mahorat va bu yosh o'tgan sari yillar davomida ham shakllanadigan mahorat turi, ya'ni tajriba bilan bog'liq. Albatta, Javohir Ilyosovda hali oldinda faoliyati va o'ylaymanki, bunday xato desak ham bo'lar, lekin bu o'rinda bunyodkor tashkil etgan qarshi hujumni ham e'tirof etib qo'yish kerak. Hozir Ilyosovda ikkita qaror variant bor edi. Biri o'sha ortga chekinib darvozani daxlsizligini saqlashga urinish va himoyachiga to'p uchun kurashga imkon yaratib berish va bu imkoniyat ko'rdik biz. Ikki hujumchi oldinga o'tib ketayotgan edi va har qanday holatda ham birga-bir vaziyatda chiqishi haqiqatga yaqin edi. Shuning uchun Ilyosov menimcha vaziyatni hali rivojlanmay turib, hali bo'g'moqchi bo'ldi, ya'ni hujumchidan to'pni tortib olmoqchi bo'ldi, lekin ulgurmadi. Bunaqasi ham bo'lib turadi, uchrab turadi. Bunyodkor esa goldan ruhlanib yana hujum tashkil etyapti. To'p yo'qotildi. Mash'al endi oldinga o'tish kerak, bilasizmi? Mana 0-0 bo'lib turgan vaqtda hisob Mash'al uchun bu qulay edi. Aleksandr Xamikovning o'yin oldi ko'rsatmasida o'sha Paxtakor bilan bo'lgan o'yinda yo'l qo'ygan xatolarni takrorlamaslik uchun Mirjamol Qosimov hozir to'pni juda ham qanotga olib ketib qoldi. Hozir menimcha sal oldinroq jamoadoshlarga yetkazib berganda maqsadga muvofiq bo'lardi. Shohrux Gadoyev undan bir necha bor o'sha ochilib to'p so'radi, lekin endi mana to'pni o'yin qanotdan oldinga o'tkazmoqda bunyodkor futbolchilari. Ashurmatov qanotda, Otabek Shukurov esa to'p yo'nalishini o'zgartirdi, aniqroq hujum yo'nalishini o'zgartirdi orqaroqqa, ya'ni to'pni yo'qotib raqibga keskin qarshi hujum tashkil etish imkonini bergandan ko'ra Otabek pozitsion hujum ishonchli o'yinni ma'qul ko'rdi. Bu yerda endi to'p yana yo'qotildi, yana olindi. Qo'pollik, jarima to'pi Ravshan Ermatovning nazdida. Bu yerda Mash'al himoyachisi nohaq. Ochig'i men har ikki futbolchi ham to'pga oyoq uzatganini ko'rdim, faqat takroriy vaziyat mana. Takroriy vaziyatga qarab hukm chiqarishni o'zingizning e'tiboringizga havola etamiz. Hozir esa Mash'al himoyachisi yordamga muhtoj. Ermatov uning holati bilan qiziqyapti. Agar lozim bo'lsa maydonga shifokorlar tushadi. Yo'q, shifokorlarning o'rniga Asiljon Begimqulovga sariq kartochka tortiq etildi. Albatta, qo'shtirnoq ichida va bunyodkorda yana bir xavfli jarima zarbasi imkoniyati mavjud. To'p yonida Otabek Shukurov, Mirjamol Qosimov va Dostonbek Hamdamov. Demak, Asiljon Begimqulov ikkinchi sariq kartochkani, uchrashuvdagi ikkinchi sariq kartochkani oldi. Birinchisini eslatib o'tamiz. Shahzodbek Shaymanov olgan edi. Hozir endi menimcha Dostonbek Hamdamov to'pni o'yinga kiritsa kerak, shunday ham bo'ldi. Yaxshi vaziyat va
hakamning qarori gol bo'lganini ko'rsatmoqda. Otabek Shukurov bosh bilan yaxshi o'ynadi. Ochig'i men o'zim ham xayallab qoldim. Yana bir imkon beramizmi? Albatta. Ochig'i o'zim ham gol bo'lganini e'lon qilishga biroz xayallab qoldim, chunki qanot hakami qanday qaror qabul qilishi bilan qiziqdim ochig'i bu yerda. O'yindan tashqari holat yo'q edi, hozir o'zingiz ham ko'rdingiz. Takroriy vaziyatda gol kiritilgan vaziyatda ochig'i Ilyosovga aslo havas qilmagan bo'lar edik. Himoyachilarning qo'pol xatosi bo'lganligi aniq bu yerda, albatta biroz jiddiyroq bo'lish kerak, ayniqsa standart vaziyatlarda. Qarshi hujumdan ko'ra standart vaziyatda himoyachilar pozitsiya tanlash uchun imkoniyati ko'p bo'ladi. O'sha Ramosni oladigan bo'lsak, raqib jarima maydonchasi ichida ham, o'zini jarima maydonchasi ichida ham bunday vaziyatlarda shu darajada kuchli harakat qiladiki, o'sha pitirchilab hamma raqib futbolchisiga o'sha qarshilik ko'rsatishga xalaqit qilishga urinsa, qarama-qarshi tomonda, ya'ni raqib darvozasi oldida vujudga kelgan vaziyatda esa hammadan qochib yuradi. Lekin qochib pozitsiyani to'g'ri tanlab, gol urib ketishini e'tirof etishimiz mumkin. Ochig'i Eldor aka, men uchrashuv boshidan buyon Otabek Shukurovning erkin o'yiniga e'tibor berdim, ya'ni murabbiy unga o'sha erkin o'ynash imkoniyatini bergan. Umuman jamoadan buni menimcha talab qilgan, ya'ni bemalol qo'rqmasdan, qayiqmasdan. Men ham qarab turgan, o'sha e'tibor qilib qarab turgan edim. Bilasizmi, Bunyodkorni markazida, markaziy maydonning markazida Bunyodkor futbolchilari shunday shakllarib harakat qilishyaptiki, Otabek, Javohir va Mirjamo. Gohida esa o'sha Gadoyev ham kirib kelayotganligini ko'ryapmiz. Demak, bu holatdan shunday xulosaga kelishimiz mumkinki, aynan barcha shakl chamoyil surat aynan markazda bo'layotgandek. Endi shu o'rinda agar ta'bir joiz bo'lsa, mana Otabek Shukurov to'p uchun kurashda, Otabek Shukurov mana bugun bir vaziyatda jarima maydonchasida raqibni aldab o'tib, to'pni yetkazib berishga bo'lgan urinishi bilan yodda qoldi. Undan tashqari mana maydon bo'ylab keng harakat qilyapti. Hujumda ham o'sha ijodkorlik namoyish etyapti. Endi mana shu o'yinni o'sha terma jamoadagi o'yini bilan solishtiradigan bo'lsak, ochig'i menimcha bugungi pozitsiya Otabek Shukurov uchun yaqinroq bo'lgan, o'zi uchun qulayroq bo'lgan pozitsiya deb bilaman. Terma jamoaning sobiq bosh murabbiyi esa, mana otini aytish shart bo'lmasa kerak menimcha, aynan uning iqtidoridan foydalanishda yanglishgandi, mana shundan ham bir borada o'ynattirardi. Orqada kerak bo'lsa markaziy himoyachi sifatida, adashmasam ba'zi vaziyatlarda o'sha o'yinning borishiga qarab qanot himoyasida ham o'ynadi. Umuman uning joyi ochig'i hujumga yaqinroq bo'lgan joyda. To'g'ri, qora mehnat qilishi mumkin. Tayanch yarim himoyasida o'ynadi. Hozir bu yerda Shohruz Norxonov ajoyib harakat qildi va Dostonbek Hamdamov. Gol! To'g'risi, bu darajadagi yirik hisob qayd etilishini uchinchi hayqiriq ancha uzoq bo'ldi, lekin bugun demak Bunyodkorning o'yini ochig'i o'yin boshida Aleksandr Xamikov bilan bo'lgan suhbatimiz davomida yana bir bor eslatib o'tishga ruxsat bersangiz, biz so'radik Paxtakor bilan bo'lgan o'yindan qay darajada farq qilishi mumkin deb. Istagan bo'lardim farq qilishini dedi, lekin endi farq qilishi uchun yo Bunyodkor yana gol kiritish kerak yoki Mash'al yana gol kiritib hisobni 3-1 qilsa, faqatgina mana shu jihatga o'xshamay turdi. Boshqa tomonlama Mash'al o'yinni boy berdi, ajoyib goldan yana bir bor albatta ta'kidlab qo'yish kerak. Dostonbek Hamdamov umuman hamma yaxshi harakat qildi hujumdagi. Norxonov o'z vaqtida sheriklarini ko'rdi va to'pni o'zi egallab olmadi, balki yetkazib berdi hujumdagi sheriklariga va marhamat. Menimcha o'yin boshidan buyon Bunyodkor namoyish etayotgan o'yinga mos keladi bu hisob. Mash'al esa ikkinchi raqam ostida o'ynadi. Hamon shunday Mirjamol Qosimovning yo'llagan zarbasi sheriklaridan, jamoadoshlaridan uzr so'rab qo'ydi. Lekin endi menimcha tablodagi bu hisob jamoalarga erkin o'ynash imkonini beradi. Albatta, bu fikringizga qo'shilaman, lekin dastlabki daqiqalarda siz biz bildirgan taxminlar, o'sha bildirilgan fikrlarni ifoda etganligimiz Mash'al jamoasini bugungi uchrashuvdagi Bunyodkor bilan
ko'rsatadigan o'yin xususidagi holatlar, fikrlar o'zini oqlamaganligini ko'rib turibmiz. To'g'ri, hali vaqt juda ham ko'p, lekin vaqt ko'pligini esdan chiqarmagan holda hozir mashal namoyish etayotgan o'yin orqali bir narsaga erishish qiyinligini oddiy tomoshabin muxlis ham tushunib turibdi hozir. Standart vaziyat bu borada turli kriteriyalar bo'yicha, o'sha yo'nalishlar bo'yicha sabablarni topish mumkin. Mana shu standart vaziyatdan so'ng men Lokomotiv bilan bo'lgan uchrashuvdagi holatga yana bir marotaba e'tiboringizni qaratmoqchiman. Zarba va gol! Otabek Shukurov. Mirzakim akani eshitdik. Bilasizmi, ochig'i Eldor aka, men Mash'al haqida iliq fikrlarim ko'p edi. Umuman bu o'yin bilan jamoaga baho berish menimcha noto'g'ri bo'lsa kerak. Bilmadim, bugun muborakliklarga nima bo'ldi. Ikkinchi davrada Paxtakor bilan bo'lgan o'yinga qadar mag'lubiyatga uchramay kelayotgan edi. Ancha yaxshi o'yin namoyish etishdi muborakliklar. Va ochig'i shaxsan o'zim buni Mash'al uzoq vaqt davomida bir murabbiy qo'l ostida o'ynayotgani bilan bog'ladim. Mana Aleksandr Xamikov hozir bu yerda to'p qo'l bilan o'ynaldimi yo'q? Hakam hammasini ko'rib turgandi. Takroriy vaziyat bo'lgunga qadar biz birozgina o'yinga ko'proq berilib ketdik albatta. Hozir Mash'alda nihoyat hujum qilish uchun imkoniyat mavjud. Shoymanov to'pni qanotga yetkazib berdi. Bu yerda endi to'pga yetib kelishga Zafar Turayevga masofami birozgina tezlikni yetmay qoldi. Aytada bir narsani kuzatib turibman, bilasizmi? Mana shu 38-chi daqiqa. Mash'al hali biror marta ham darvoza tomon aniq zarba yo'llamadi. Endi bu bilasizmi, o'yinga tanlangan taktika bilan menimcha bog'liq. Bu o'yinda himoyaviy o'yin ko'rsatishni ko'zlagandi Mash'al. Asosan qarshi hujumga ko'proq tayanish bugungi kunda o'zini-o'zi oqlamaydigan variant bo'lib qolayotganligini bilmadim. Tushunish mana juda yaxshi imkoniyat va Murod Zuhurov to'ppa to'g'ri to'p uning qo'liga kelib tushyapti. O'sha Lokomotiv bilan bo'lgan uchrashuvni eslamoqchi edim. Mash'al hisobni ochgan edi. Juda ham ehtiyotkorlik bilan o'ynadi. Lokomotiv ham ehtiyotkorlikka ko'p e'tibor qaratdi. Oxir oqibatda qarshi hujumlardan biri gol bilan yakunlandi. Keyin Lokomotiv hisobni tenglashtirish uchun ancha qiynaldi. Adashmasam Sadiriddin Abdullayev hisobni tenglashtirishga muvaffaq bo'lgan edi. Qisqasi, o'shanda Mash'al bekorga bunday natijani qayd etmayotganligini e'tirof etgan edik. Lekin ana ikkita ketma-ket so'nggi jiddiy raqiblar, bu endi alohida raqiblar ekanligi ko'zga tashlanyapti. Albatta Lokomotivni bundan mustasno qilmagan holda aytaman. Lokomotiv o'ziga xos jarayon ketyapti. O'sha yetakchi ekanligini inobatga olib, o'sha tarkibdagi rotatsiya, ya'ni o'zgarishlar ham baribir o'z so'zini aytadi. Lekin bu o'zgarishlar ayrim futbolchilarga ancha foyda keltirganligini ham e'tirof etish kerak. Sadiriddinni eslab o'tdim, Abdullayevni. Shu darajada o'sha yoshiga nisbatan kuchliroq bo'lgan o'yinni namoyish eta olayotganligi alohida e'tirofga loyiq holat. O'tgan yilgi mavsumda asosan zaxiradan maydonga tushardi, bu yilgi mavsumda esa asosiy tarkib futbolchisiga aylanib oldi. Demak, jismoniy jihatdan mehnat qildi, tiklandi, o'ziga keldi va o'sha bir paytlar Paxtakor tarkibidagi o'yinlarini Lokomotiv tarkibida ham namoyish etmoqda. Mana shunday tajribali futbolchilarimiz agar o'z shakl chamoyilini to'g'irlab oladigan bo'lsa, O'zbekiston chempionati o'yinlari ham anchagina qiziqarli kechadi. Men bekorga Mash'alni zaxira o'rindig'i Bunyodkornikidan mashhurroq deb aytib o'tmagan edim. Mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Mirzakamol Kamolovni juda yaxshi bilamiz, Kenja To'rayevni juda yaxshi bilamiz. Qisqasi, bu ro'yxatni, bu ism familiyalarni xohlagancha davom ettirish mumkin. O'yin qoidasi buzilgan joydan Bunyodkor o'yinchilari to'pni o'yinga kiritishlari kerak. Bu yerda esa Akromjon Komilovga biroz jarohat yetgan shekilli, burni qonadimi? Qarama-qarshi tomonda qolishni so'radi Mirjalol Qosimov ham, chunki shifokorlar aynan mana shu qanotga qarab yo'l olishdi. Biroz vaqt davomida Bunyodkor bir kishi kam bo'lib harakat qiladi. To'p orqaroqqa qaytarilyapti, to'qnashuv natijasida bu yerda Akromjon Komilovning biroz jarohatga sabab bo'ladigan holatga duch kelganligini ko'rishimiz mumkin. Mana maydonning qarama-qarshi tomonida unga yordamga yetib kelishdi. Uchrashuv esa davom etadi.
to'p oldirilishi ehtimoli yo'q emas, out. E'tiborli tomoni, Eldor aka, Mirjalol Qosimov istamadi Akrom Komilov maydonning bu qismiga kelib, shifokorlardan yordam olishini, o'yin tempini murabbiy garchi hisobga qaramasdan tushib qolishini istamayapti va birinchi bo'limning o'zida vaziyatni hal qilishga qaror qilgan, agar hal qilib bo'lmagan bo'lsa va Komilovdan maydonning nariga qismiga chiqishni so'radi. Shifokorlar aylanib borishdi va unga mana tibbiy yordam ko'rsatilyapti. Demak, murabbiy istamayapti mana bu temp tushib qolishini, ya'ni o'yin sovib qolishini, mana shu tahlil davom etishini istayapti va albatta hisob endi Bunyodkor uchun juda qulay. Istagancha taktika almashtirishi mumkin, manyovr qilishi mumkin. Har xil futbolchilarni, yoshlarni sinab ko'rishi mumkin deb aytyapman. Albatta, birinchi bo'lim tugamasdan turib, menimcha bu bunday fikr bildirish noto'g'ri bo'lsa kerak, lekin o'yinning borishi bizni shunday deyishga undamoqda. Agar Mash'al o'yinga qaytishni istasa, demak, juda katta o'zgarishlarni amalga oshirishi lozim. Aleksandr Xamikov kerak gaplarni topib ayta olishi kerak shogirdlariga, aks holda to'g'risi birozgina muvozanatdan chiqqan Mash'al futbolchilari qanday o'ynash kerakligini tushunmayotgani ko'rinib turibdi. Mas'uliyatni o'z zimmasiga oladigan futbolchi topilmayapti. O'yin boshidan muboraklikning o'yinidan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, Aleksandr Xamikov ko'proq himoyaga e'tibor qaratgan holda chap qanotda Zafar To'rayevning tezkor chapdas harakatlari evaziga qarshi hujumda o'ynashni ma'qul ko'rgan edi. Unga yordam berish kerak bo'lgan futbolchilar, demak, Olimov, Shodmonov, Murtazoyev edi, lekin ko'rdik, bu taktika amalga oshmay qoldi va endilikda Mash'al futbolchilari boshqacharoq o'yin namoyish etishi lozim. Adashmasam Abdulloh Olimovga ham sariq kartochka ko'rsatiladi. Chap oyog'i bilan raqibning orqa tomonidan zarba berib yuboryapti. Abdulloh Olimov. 3-chi sariq kartochka va uchalasi ham Mash'al futbolchilariga ko'rsatilgan. Birinchi taym uchun hisob ham, kartochkalar ham bu ko'p. Maydon markazida Mash'al futbolchilari hujumni shakllantirishga bo'lgan urinishni namoyish etishmoqda. Olimov to'pni shu sheriga To'rayev tomon yetkazib bergan edi, lekin Zafar birgina kichik qandaydir aldamchi harakat bilan to'pni o'ziga bo'ysundirishi mumkin edi. Lekin uning yonida turgan Bunyodkor futbolchilari bunga yo'l qo'yishmaydi. Darhaqiqat bugungi kunda Bunyodkorning himoya chizig'i juda ham yaxshi shakllangan. Islomjon Qobilov, Ashurmatov, Komilov, Anvar G'ofurov, qisqasi bu himoyani yorib o'tish ancha mushkul. Olimov, Abdulloh to'pni o'zidan biroz qochirib qo'ydi, lekin jamoa sardori to'pni egallab olishga muvaffaq bo'lmoqda, ammo to'p yana Bunyodkor futbolchilar tomonidan olib qo'yildi. Shodmonov biroz tezroq harakat qilganda, menimcha bu hujum boshqacharoq ko'rinish olishi ham mumkin edi. Ashurmatov, Shukurov qarama qarshi tomonga, Komilov oldinga bormadi, Sohib Ibrohimov yana hujum butun maydon bo'ylab tashkil etildi. To'p jarima maydonchasi ichidan Orxonov sezdi, bildi to'p darvoza tomon, darvozabon tomon yetkazilishini va shunga qarab harakat qilib qon ko'rdi. Lekin Javohir Ilyosov to'pni egallab olishga muvaffaq bo'lmoqda. Uchrashuvning 45-chi daqiqasi, hisob 4-0 Bunyodkor foydasiga. Uchrashuvda unchalik ko'p to'xtalish bo'lmadi. Qo'shib bersa Ravshan Ermatov 2 daqiqa qo'shib berishi mumkin. Bu taxmin. Yana bir hujum, Ashurmatovda yaxshi imkoniyat, lekin to'p maydon tashqarisiga chiqib ketgan edi. Qanot hakami o'z vaqtida bayrog'ini ko'tardi. Biroz o'zidan qochirib qo'ydi. Rustamjon Ashurmatov. Umuman Zafar juda ko'p futbolchilarga, jamoalardagi futbolchilarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, har xil pozitsiyada o'ziga xos 1 daqiqa qo'shib berilganligini ko'rishingiz mumkin. O'ziga xos futbolchilar borligini ko'ramiz. Bir qarashda o'sha terma jamoa jahon chempionati masalasi bo'yicha o'sha navbatdagi urinishni yakuniga yetkazib bo'ldi, lekin odam o'sha o'zidan o'zi o'ylab ko'raverar ekan.
qaysi futbolchini qaysi pozitsiyada qanday qilib o'ynatish mumkin, kim buni uddalay oladi. Mana shu o'y bilan o'sha vazifamiz nuqtai nazardan ham izlanib, ham qiziqib qaraganimda juda ko'p nomzodlar borligini ko'rdim. Mana shulardan biri Rustamjon Ashurmatov. Albatta, Rustam Ashurmatov terma jamoada o'yinga o'ynashga munosib futbolchi, buni Bunyodkor asosiy tarkibidagi o'yinlari bilan ham isbotlab kelyapti. Endi xorijlik murabbiy kelgach, menimcha Eldor aka hammasi o'rniga tushadi, ya'ni federatsiya e'lon qilib bo'lgan murabbiy faqat xorijdan keladi va ishonamizki, bundan buyog'iga futbolchilar faqatgina xolis o'sha sport formasi va o'yin amaliyoti tajribasiga ko'ra terma jamoaga jalb etiladi. Bu orada esa birinchi bo'limga yakun yasaldi. Demak, hisob 4-0, Bunyodkor hamda Mashal jamoalari o'rtasidagi uchrashuv birinchi taym yakuniga yetdi. Shohruz Norxonov, Otabek Shukurov, Dostonbek Hamdamov va yana Otabek Shukurov. Mana shu futbolchilar raqib darvozasini ishg'ol etishga muvaffaq bo'ldi. 15 daqiqa tanaffus, tanaffusdan so'ng esa